Biz aqllimiz. Albatta jasurmiz. Va birgalikda biz buyuk qahramonlarga aylanamiz. Bir kishi hamma uchun. Hamma bir kishi uchun. To'satdan kelib qolar, lekin ularga bu sira cho't emas. Andijondan keldim. Nima? Kimsan o'zi? Rino, sen bir narsani bil. Sen axir Voltsan. Lekin menda super. Kim bir o'zi yashil ko'zning suvosti bunkerni yo'q qilgan? Men lekin Kim uni unda- Olimpiya terma jamoasiga xalaqit qilishga to'sqinlik qilgan? Xo'sh, albatta sen. Kim Volt? Kim?